Bu narsalarning gunoh ekanligini videoni ko'rib bildim va sizlarga ham ulashyapman, ko'rsalaring foydasi tegadi degan maqsadda. Videoni ko'ramiz. Fatvolarda shunday fatvo bor. Masalan, hozir do'konlarda kattaligi mandek yo mandan katta keladigan ayoqlar sotilyapti. Bora shunaqa narsalar. Yo'lbarislar bor, kiyiklar bor, har xil narsalar bor. Shu Xitoy mahsuloti olib kelyapti. Bularni olib kelish ham, bularni sotish ham, bularni sotib olish ham harom, birodar. Mumkin emas. Uni sotib ham bo'lmaydi, uni sotib olib ham bo'lmaydi. Chunki bular kirgan xonadonga farishta kirmaydi. Bu ayoqlar bunaqa shakldagi kirgan xonadonga farishta kirmaydi. Shuning uchun bu harom. Illo bitta o'rinda ruxsat ekan, haligi bir bakalashkadagimi, uzunligi 40 cm, 50 cm odam shaklidagi qizchalarni haligi qo'g'irchoqlar bor. O'shani ishlab chiqarish ham, o'shani sotish ham, o'shani sotib olishga ham ruxsat bor ekan shariat. Nima uchun desa, chunki u holatdagi o'sha shakldagi qo'g'irchoqlarni asosan kim o'ynaydi? 3 yashar, 3,5 yashar, 4 yashar, 5 yashar qizlar o'ynaydi. Qizlar uni yo'rgaklaydi, uni allalaydi, bag'riga bosadi, beshikka belaydi. U o'sha yoshligidan kelajak hayotga, onalik hayotiga tayyorgarlikka bir haligi sabab bo'lganligi